Odatda hurma çıxlıqlar, bezorliklar bekorchilikdan kelib chiqadi. Ammo ayrim kimsalar ish vaqtida ham ana shunday salbiy holatlarga qo'l urishi mumkin ekan. Gap shundaki, Sirdaryo viloyatining Mirzobod tumanidagi Mirzo Ulug'bek mahallasi hududida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasida qimor o'ynayotgan shaxslar aniqlandi. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda davlat xavfsizlik xizmati Sirdaryo viloyati boshqarmasi tezkor xodimlari tomonidan kelib tushgan arizaga asosan Sirdaryo viloyatining Mirzobod tumanidagi Mirzo Ulug'bek mahallasi hududida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasida tezkor tadbir o'tkaziladi. Bu jarayonda esa qimorbozlik bilan shug'ullangan bir guruh shaxslar o'z vaqtida qo'lga olindi. Tadbir davomida qimor va tavakkalchilikka asoslangan o'yin ishtirokchilari giyohvandlik vositalarini ham iste'mol qilganligi ayon bo'ladi. O'tkazilgan tezkor tadbir davomida M34 avtomobil yo'lining chetida joylashgan yoqilg'i quyish shoxobchasidagi ma'muriy binosiga xolislar ishtirokida kirilib, binoning dam olish xonasi ko'zdan kechirilganda, ism-sharifi shartli o'zgartirilgan Abror va uning tashabbusi bilan 6 nafar shaxslar, ya'ni G'ani, Shahboz, Yelyor, Furqat, Umid hamda Otabeklar o'yin kartada qimor tavakkalchilikka asoslangan o'yinini o'ynayotganliklari aniqlangan. Holat yuzasidan protsessual tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, daliliy ashyolar olindi. Tadbir ishtirokchilari tomonidan ushbu yoqilg'i quyish shoxobchasining xonasidan qimor o'yini uchun tikilgan jami 7 million so'm, 1050 AQSh dollari miqdoridagi va 3 litr shisha idishda alohida o'yin tashkilotchisi uchun deb ajratilgan 1 million 500 ming so'm miqdoridagi pullar hamda o'yin kartalari borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda.